Assalomu alaykum, Andijon Turkiyamiz yana bir yangilik. Ko'pchilik xuddi shu ko'rinishda bitta xonaga pechka so'raganida. Bitta klientimiz zakaz qilgan. Biz tayyorlab berdik. Hop. Ko'rishingiz mumkin. Va xuddi shu ko'rinishda oldi orqa to'rtli list bo'ladi. Xo'p, bu yer 5 list bo'ladi. O't yoqqandan keyin bel berib olmaydi. Duxovka ikkili list bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Bu 60 santimetrlik pechka. Bo'ladi, bitta duxovka bo'ladi, bitta xonaga moslangan 60 santimetrlik pechkalar. Bular 1 metr 5 santimetr, 1,5 pechkalarimiz bo'ladi. Bular обычный zakazga tayyorlanmaydi. Bular bo'ladi, постоянно ko'rishingiz mumkin. Lekin bu narsa постоянно zakazga bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqib zakaz qilaversa, tayyorlab olib beramiz. Dastlabki xizmatlarimiz mavjud.